Haydo, GLS qidirib yurgan bo'lsangiz, ishoning, bundan zo'r variant topolmasam kerak dedi. GLS 580, hoji aka, 4 litr motorli, краска si top toza, 10 ming пробег va yaxshigina top komplektatsiya. Qarang, orqada опорный diskalargacha перфорация, palon pulli diskalarda va oppoqqinasi. GLS 580 to'rtta balon tortadi, maksimum top komplektatsiya. Salonlarni qarang, mana qarang, orqada planshetlargacha bor, ikkita monitorlargacha bor. Mana наушник larga maza qildim. Burmester akustik sistema, pardalari, пневмоподвеска, head-up display, анатомический rullar. 10 ming yurgan, hozir yangisi 210 mingga amallab olishingiz mumkin shu komplektatsiyani. 10 ming yurganini срочный, hoji aka, 149 900ga, ya'ni 150 mingda, 149 900ga срочный bosib yuborsangiz bo'ladi. Bosib yuboring, ketib qoladi bu narxga, hoji aka, ishoning, maza qilib yuborasiz.